Assalomu alaykum azizlar. Mana o'sha videoyimizni davomi. Xudo xolisa injenerlar ishlayapti. Koreyadagi mutaxassislar problema bo'lgan, muammoli bo'lgan radarlarni signaturasini yozishdi. Mana davom etyapmiz. To'g'rida multiradar turibdi. Joningni mana multiradar deb taqqatda multiradar turibdi to'g'rida. Gap bo'lishini ko'ramiz. Mana injenerlar ishlayapti. Ish ketyapti, proses ketyapti. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Injenerlarman, mana ish boshlab yubordim. Xudo xolisa. Vaqtingizga xudo xolisa zo'r bo'ladi, xudo xolisa. Inshaalloh. Inshaalloh. Efadi nomeringiz, xudo xolisa. Yuzingizga salomat, salomat bo'ling. Do'stlar, e'tiborli uchun rahmat. Oldinga ajoyib videolar bo'ladi, bizni kuzatishda davom eting. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Zo'r videolar oldinda. Efadi nomeringiz, xudo xolisa. Salomat bo'ling. Do'stlar, qaranglar, hozir multiradarga realni test qilamiz. Joningdan qaranglar, bunda multiradar deyapti. Multiradar haqiqatan ham ishlab turibdi. Biz shu muammoli bo'lgan multiradarlarni signaturasini yozyapmiz. Hozir Singapur F1 kompaniyasi bilan birgalikda mana 135 RGA muammoli bo'lgan multiradar do'stlar. Sochi Pro juda ham ajoyib reaksiya berdi. Gap shundan emas. Bizni kuzatishda davom eting.